Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Angular asoslariga bag'ishlangan 2-bo'limni boshlaymiz. Angularda dastur tuza olishlik uchun TypeScript tilini bilish lozim. Ushbu bo'limda TypeScript bilan tanishamiz va quyidagi mavzularni ko'rib o'tamiz. Avvalo, TypeScript haqida umumiy tushunchaga ega bo'lamiz. TypeScript nima ekanligi, uning mualliflari kimligini va qayerda qanday qilib ishlatilishini bilib olamiz. Undan keyin esa bevosita TypeScript tilini o'rganishga o'tamiz. Ya'ni bunda TypeScriptdagi o'zgaruvchilar turlari, arrow funksiyalar, OOP asoslari, ya'ni interfeyslar, klasslar, konstruktor, access modifierlar, public private kabi. Undan keyin xossalar va modullar bilan tanishib chiqamiz. Keling avvalo TypeScript o'zi nimaligini bilib olaylik. TypeScript bu JavaScriptni yanada takomillashgan bir turi bo'lib, uning JavaScriptdan bir qancha afzalliklari mavjud. Bular static typing hamda OOP xossalari. Shunday bo'lgandan keyin har qanday JavaScript kod TypeScript kod ham hisoblanadi. Yana ECMAScript degan termin mavjud. Uni qisqartirib ES ham deb ataladi. Sodda qilib aytadigan bo'lsak, ECMAScript bu skriptlash tillari bo'yicha standart, JavaScript esa o'sha standart asosida qurilgan til hisoblanadi. ECMAScript standartining ham o'zini versiyalari bor. Masalan, ES5, ES6. ES standartiga yangi xususiyatlar qo'shilib borishi bilan uni versiyasi oshib boradi. Hozirgi kunda ES standartining oxirgi versiyasi bu ES6 bo'lsa, TypeScriptda undan ham ko'ra ko'proq xususiyatlar borligini ko'rishimiz mumkin. TypeScript Microsoft kompaniyasi tomonidan tuzilgan. Aniqrog'i, uning muallifi Anders Hertzberg degan ajoyib muhandis boshchiligi ostidagi jamoa hisoblanadi. Bu inson Turbo Pascal, Delphi va C# tillarini ham ijodkori hisoblanadi. TypeScriptning JavaScriptda yo'q bo'lgan xususiyatlari quyidagilar: strong yoki static typing. Agar siz C# yoki JavaScript tillarida ishlagan bo'lsangiz, u tillarda biron o'zgaruvchi e'lon qilishlik uchun o'sha o'zgaruvchini turini berishingiz shart. TypeScriptda ham o'zgaruvchilarni turini berish tavsiya etiladi, ammo bu ixtiyoriy. Static yoki strong typing deyiladi. Static typing kodni tushunishni ancha osonlashtiradi. TypeScriptning yana bir afzalligi bu, unda Object Oriented Programming, ya'ni OOP xususiyatlari borligi. Ya'ni bular interfeyslar, klasslar, property, xossalar va hokazo. TypeScriptning yana bir afzalligi bu koddagi xatolarni kompilyatsiya vaqtida aniqlash mumkinligi. Bundan tashqari, TypeScriptda VS Code bilan ishlasangiz, IntelliSense ham mavjud. Bu juda qulay xususiyat. TypeScript go'zal til bo'lgani bilan, ammo hozirgi vaqtda brauzerlar uni tushunmaydi. Chunki ancha vaqtdan beri JavaScript tili brauzerlar uchun asosiy til hisoblanib qoldi. Yaqin kelajakda ham bu narsa o'zgarishi qiyin masala. Shuning uchun TypeScriptni kodi JavaScriptga kompilyatsiya, aniqrog'i transpilyatsiya qilinadi. Angular dasturimiz build bo'lgan vaqtda TypeScript compileri ishga tushib, kodimizni JavaScriptga o'giradi. Esingizda bo'lsa, o'tgan darsda bundle.js fayllarini ko'rgan edik. Ana o'shalar TypeScript kodini JavaScriptga o'girilgan mahsuli. Mana shu bilan TypeScript bilan biroz tanishib oldik, nazariy tomonlama. Keling endi amaliyotga o'tib, TypeScriptda kod yozishni boshlaymiz.